To'rt farzandning onasi chinozlik 54 yashar Inobat Mirzayevaning ikkinchi o'g'li 83 yilda tug'ilgan Ahmadullo diniy ekstremistik tashkilotga a'zolikda ayblanib, sud hukmi bilan 2006 yili 5 yilga ozodlikdan mahrum qilingan. Jazo muddati tugashiga taqriban 1,5 yil qolganida Ahmadullo raskrutka qilinib, muddatiga yana 5 yil qo'shib berilgan. Jazo muddati kelasi yilda tugashi kerak. Inobat Mirzayevaning ozodlikka aytishicha bundan qariyb bir oy oldin, sentyabrning 3-chi dekadasi boshida uning uyiga 2 damasta odamlar kelib, tintuv o'tkazgan. Shunaqa kaskami, bunaqalar kiyib olganlar kelib, darvozamiz tagida turishdi, qarovullab turishdi. To'lib ketdi hovlim erkak. Bitta o'zimman. Ham yo'qlarimni ko'rib chiqishdi, uylarimni ko'rishdi, hamma xonalarga kirib chiqishdi, oshxonalarimgacha ko'rishdi. Dedi Inobat Mirzayeva. U kutilmagan mehmonlar kelishi bilanoq o'zini yomon his qila boshlagan va shuning uchun tekshiruvchilar xonalarda nimani qanday ko'rganidan bexabar. Ularning qo'lida qurol bor yo'qligini ham esla olmaydi, biroq u boshqa bir detalni aniq eslaydi. Hech kim yo'q edi uyda. O'zimidan navaram, kichkina navaram bilan endi bog'chadan kelib turdi. Ularni yetib shu bilan chiqib ketdi, ko'chaga chiqib ketdi-da, bir mahal yugurib qaytib keldi. Oyjon, oyjon, uyimizga askarlar keldi, askarlar keldi, deb buni pistoleti bor askarlar keldi, deb kirib keldi, hovliqib. Dedi Inobat Mirzayeva. Suhbatdoshimiz o'sha kungi voqeadan so'ng inson huquqlari himoyachilariga arz qilgan. Huquqbonlar o'z navbatida bosh prokuraturaga arz qilgan va yaqinda Inobat Mirzayevaga bosh prokuraturadan xat kelgan. Xatda voqea o'rganilajagi va qonun buzilgani aniqlansa chora ko'rilajagi aytilgan, dedi Inobat Mirzayeva. Ismi aytilmasligi va ovozi eshittirilmasligi sharti bilan ozodlikka gapirgan toshkentlik bir tinglovchining aytishicha, Chinozdagiga o'xshash voqealar Toshkent shahrida ham bo'lmoqda. 2000 yildan keyin qamalgan diniy tanishlarimni yaqinda panelniga olib borib qamab qo'yishdi. 10 kun o'tirishdi. Ota-onasi ham bilmadi ularning qayerdaligini. Yana bir tanishim hozir Rossiyada. Uning ham uyiga kelib tintuv o'tkazishgan, dedi toshkentlik tinglovchi. AQShda istiqomat qiladigan toshkentlik bloger Mirrahmat Mo'minov O'zbekistonda dindorlar huquqlari bilan bog'liq vaziyatni mamlakatdagi o'z kanallari orqali muntazam kuzatib, kuzatishlarini ijtimoiy tarmoqlarda yoyinlab keladi. Uning aytishicha, tekshiruvchilar diniy motivlar bilan qamalib chiqqan yoki qidiruvga berilgan. Hozirda esa O'zbekistondan tashqarida yurganlar xonadonlariga ham kelmoqda. Mirrahmatning aytishicha, bunday xabarlar Toshkentni bir necha joyda, xususan Yunusobod tumani, Olmazor tumanida va Shayxontohur tumanlarida bunday xabarlar keldi. Misol uchun, bu tintuvlarni ham bir qanaqadir ma'noda to'laqonli tintuv deb aytmagan bo'lardim. Sababi hozirgi bo'layotgan bu tintuvlar yoki shu surishtiruvlar joylariga qarab ba'zi bir joylarida yumshoq nimada o'tyapti, ba'zi bir joylarda sal qattiqroq tempda o'tyapti. Suhbat o'tkazuvchilar Mirrahmat Mo'minov qo'lga kiritgan ma'lumotlarga qaraganda, tashqarida yurganlarning oila a'zolariga o'g'lingiz yoki eringiz, akangiz, ukangiz qaysi davlatda yashaydi, qayerda ishlaydi, pul jo'natadimi, pulni qanday jo'natadi, aloqaga chiqadimi, Skype adresi bormi kabi savollar bermoqda, ularning telefonini so'ramoqda. Diniy motivlar bilan ozodlikdan mahrum etilganlarning yaqinlaridan kelib tushadigan arizalarni jamoatchilikka ma'lum qilish bilan shug'ullanib kelayotgan toshkentlik inson huquqlari himoyachisi Surat Ikromov ozodlik bilan suhbatda so'nggi bir oy ichida diniylar oilalari ustidan nazorat kuchayganini qo'lidagi hujjatlarga tayanib aytdi. Hozir o'sha qamoqdagilar diniy e'tiqod bilan, diniy motivlar bilan deymizmi, shu odamlarni ayniqsa uylariga kelishlar juda ko'payib boryapti. Bu sababini hech kim bilolmayapti. Bular haligi tintuvlarni, uyda qiladigan tintuvlarni har xil haligi ruxsatsiz, ya'ni o'z boshimchalik qilib, ko'pchilik bo'lib 10-15 odamga yaqin qora maskara kiygan avtomatlar, mana shunaqa narsalar ko'payib boryapti hozir, dedi Surat Ikromov. U o'z ixtiyoridagi arizalarga tayanib, Toshkent viloyatining Zangiota va Chinoz tumanlarida bir necha xonadonda o'tkazilgan tintuv to'g'risida aytib berdi. Ular orasida lavhamiz boshida tilga olingan Inobat Mirzayeva ham bor.
Dini motivlar bilan qamalganlar oilalari ustidan nazoratning favqulodda kuchaytirilishi sababi nimada? Bu savolni O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi matbuot xizmati rahbari Zikrillo Ne'matovga berishga ulgurmadik. Telefonni ko'targan mulozim o'zimizni tanishtirishimiz bilanoq aloqani uzib qo'ydi va keyin qo'ng'iroqlarga javob bermadi. Bosh vazir Shavkat Mirziyoyevning virtual qabulxonasiga qilgan murojaatimizdan ham ish chiqmadi. İş çıkmadı.